Başlar berdi. Lokomotiv. Так, Abdulloh Abdurahmonxo'jayev. 54-chi raqamda Sardor Zarbatiyev. Undan bir uzun uzatma, og'ir ishonamiz. Darvoza. Demak, birinchi hujum Lokomotivda. Nima qiladi? To'pni uzatdi Abdulloh. Zarba ko'ramizmi? Og'abek Shomurov to'p uchun kurashdi. Zarba! Olimpik Mobius bilan bahs olib bordi va 2-1 hisobda g'alabaga erishgandi. Xo'sh, xavfli vaziyat. Neftchi futbolchi oldin xavfli uzatma. Xavfli zarba. Qorayev. Yana Kabulov. Sanayev. Xo'sh, nima qiladi u? Zarba pozitsiyasiga keldi, Akopovga oshirdi. Akopov esa devor uslubidagi o'yinni o'xshata olmadi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. 52-chi raqamli futbolchi oldinga qarab ketdi. Xavfli vaziyat, hisob 2-0. Chap qanotdagi sherigi oshirdi. Sanayev to'pni to'xtatdi. Bir raqibidan o'tdi, ikkinchisini o'ta olmadi. Kabulov. Hurmatli futbol ishqibozlari, translyatsiyani kuzatayotgan futbol muxlislari, hozir ushbu vaziyatdan keyin bir ma'lumotni aytib o'tishga majburman. Ko'rmadim. Hujumga oshirib berdi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Akopovda xavfli vaziyat, xavfli zarba. Kabulov bilan o'ynadi. Kabulov Sanayevga. Sanayev oldinga qarab bormoqda. Sharofiddinov. Yo'q, ofsayd. Ofsayd. Oldinda variantlar yo'q. Ismoilbek Usmonxo'jayev. Sherigiga uzatdi. Sherigi yana Ismoilbekka to'pni qaytardi. Shalin. Shomurodov. Voy, to'pni yo'qotdi Shomurodov. Xavfli vaziyat. Ofsayd. O'xshayotgani yo'q. Akopov. Xo'p. Uzatdi. Zarba. Qani zarba. 3 kishi bir bo'lib zarba bera olmadi. Yana burchak zarba. Markazi to'pni yo'qotdi. Oldinga qarab borayotgan edi raqibi. Xavfli vaziyat. Oh. To'p uzatildi. Xavfli vaziyat. Kiritib berdi. To'p uchun kurash. To'p markazga ko'chdi. Kimdir zarba beradimi? Sharofiddinov. Kim zarba beradi? Yo'q, zarba berish pozitsiyasiga yetib bormadi. Один раз так сделайте, на всю жизнь запомните. Здорово, Демяч. Айтанас. Сок, нолик, уч. Айтанде. Мерчев, футболчары, туртунчи болги, яхни келиш мокте. Халахам, вазиет якулмагани йок. Лекен, зарбаге, имкон берилмаяпти. Vaziyat, Shalin to'pni ushlab oldi. To'p uzatildi va 4-chi gol. Oldinga qarab yurmoqda. Sharofiddinovga oshirdi. Sharofiddinovda qulaylikni yuzaga kelishi mumkin edi, biroq burchakka ketib qoldi. O'tgan burchakka Abdusattorov zarba berish kerak bu yerdan. Zarba va nihoyat burchak. Zarba berish nuqtasi nega axir pas bermaydi? Shundaygina ochiq turib uchrashuv yakunlandi. Askar Najafaliyev uchrashuvni yakunlab beruvchi hushtakni chaldi.